Yana bir bor salom alaykum. Bu video уже ertasi kuni chiqqan bo'lishi kerak, lekin men hozir qo'lim qizib turgan payti bugun o'zini davom ettirib qo'ymoqchiman. Azartda, блядь. Izir kanalida ko'rib turganimda xursandman. Albatta, bu brendni ochganimizga ham mana roppa rosa qancha bo'pti? 4 oy bo'pti, do'stlar. Xudo xohlasa, kim agar kompyuter yig'dirish niyatida yurgan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilsanglar bo'ladi. Nafaqat kompyuter, klaviatura, мышка, наушник, monitor, любой narsa qilib beramiz. Просто alo, alo desanglar bo'ldi. Xudo xohlasa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Instagramimiz ham bor, Telegramimiz ham bor. Mana, YouTube kanalida ham ko'rib turibsizlar mani. Va hozir biz вышибала o'ynaymiz. Boya shuncha yutqizdim, man hozir jahlim chiqib turibdi, lekin agar shu kanalda zo'r bo'lib ketib qolsam, hozir top 1, хотя бы 5-6 ga kirib, finalgacha chiqadigan bo'lib qolsam. Yo'q, juda osonga o'xshab ko'rinadi, lekin mani ukam ham hozir, Afzal jiyanim o'ynab yuribdi. Mana shu 1-2 oydan beri kelganda, o'q bilan chiqib qolgan. O'ynab yuribdi. U ham fikri shunaqada, ko'rinishdan osonga o'xshaydi, туда-сюда deydi, o'zi o'ynab ko'rib, mana hozir so'raymizda. Mana shu video oliy va shu uxlamagan bo'lsa agar. Do'stlar, albatta layk bosmasanglar bo'lmaydi, lekin бля, shuncha jahlim chiqib, miyalarim olib ketdi bori, man siqilib o'tirib bori azartda. O'shaning uchun albatta layk bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Izdir kanalini ham поддержка qilib qo'yinglar. Bu yoqda ham videolar chiqyapti, simulyatorlar chiqyapti ko'proq. Vaqt boricha olib yotibman. Shu vaqt bo'sh vaqtim bo'lib qoladi. Bu zonada nima bilan. Kecham tushib qolibdi. Ey. Shunaqa yoqmaydi bori. Xo'p. Bunga ulgurarmikinman? 43 ta odam, 8 ta odam turgan ekan tepada o'zi ham. Bu yoqqa ketdim man, короче. Bilasizlar, unaqa рискованный bor пацан emasman. Sakon chekada yuramiz, bilasizlar. Chekada shu pistirma pistirma qilib yuramiz. Endi kirsa ham deb bo'lmaydi. Ну, kim kimga qarang, кемперство чисто. Har doim o'xshamayapti. Undan ko'ra borib borib bosib bosib o'ynab o'ynab yirtib yirtib tashlab o'ynasak, a. Бля, yutqizib o'zimni tengim bilan yutqizib yotibman, бля, 5 ga 5-o'ringa yutqizib, бля, qanaqasiga unaqa. Yana golf. Yaxshi golf, lekin ikkilarning yaxshisi. Хотя бы так. Lekin zonada ham o'q bilib ko'zim qichiyman deb zonada ham anaqa qolib ketib. Yo'q, zonada qani yaxshi, бля, o'rtada ekanmiz hozir. Bu ham ни туда ни сюда narsada bori. Undan ko'ra chekka chiqarib olmaysanmi zonada orqamdan, ha, уже гонка boshlab yuboribdi bular. Ko'rdinglarmi, bu yoqqa qarab ketyapti-da. Hozir mana shu yerda boshlasam, бля, qolay joyga kirib yuboradi. Zonasi o'rtasida bo'lsa, u, конечно, dumaloq doirani o'rtasida bo'lgandan keyin любой joyga qarab borsa bo'ladi, to'g'rimi? Любой joyga yaqin bo'ladi sizga. Siz как центр. Chekada bo'lsa, по-любому центр ga qarab tashlaydi. O'shaning uchun chekkadan o'ynaymiz. Mana kimdir kelayotgan ekan mana bu yerda. Sal aylanib, u ham aylandi, lekin u ham men uchun, ha, kichkina, katta ekan mana наоборот manda. Endi men keladi bu yoqqa. 5 ekan, qani? Sho'tga, chapga ekan, yaxshi. Shu ko'rdinglarmi, hozir центр da ancha bu yoqqa qarab yurdim, pastga qarab, центр bu yoqda. O'shaning uchun bu yoqqa berib yubordi mana. Yo'ldan ketdi bu yana. Ya, тупой man boru. Lekin yo'lda hozir tugaydi yo'l, eng qizig'i. Lekin normal o'tib oldi mana крыса. Бля, kattaroq joyda sakrab yuboribman. U kichkinaroq joydan sakradi. 108. Xo'p, suv bor. Mana bu o'tamiz. Golf chiran chiran, yaxshilab chiran. 1-3. Yo'l ko'rinmayapti, блядь, kichkinaligida. Ay! Ay, chichordimmi deyman, 1 kilometr qoldi. Bilmadim, daraxtlar ko'rinmayapti bori. Daraxt ham kamaganda, бля, mana shu tugadi daraxt ham. Ertalabda yutqizdi 40-o'rin. Voy, блядь. Bugun полный yutqizdim bori. Chichordim man bugun bori. Chichordim. Forza Horizon boshqa qaytib kirmadi bordi menga bori. Boshqa olmaymanmi deyman. Бля. Keyingi катка, keyingi катка. Mana shu turgan joyimda nimadir bor ekan, a? Shu yerdamidim? Nimadir bor, eshitildi bor. Hali boshlamasdan eshitildi. Bagi ham bor ekan, hali ham bor. Forza Horizon'ni ham разработчик qo'yib qo'yibdi o'zi ham bor. Na, shuncha mana necha yil bo'ldi? 21-yil chiqqan mana shu mashina qo'shildi, faqat xolos походу. Mana shu Suri qo'shildi shekilli, to'g'rimi? Boshqa narsa qo'shilmadi-yu. Dal Jukda o'ynab yurardik, mana shu qo'shildi походу. Бля, bitta ikkita mashina qo'shildi. Lekin o'yinni o'ziga rosa ko'p mashina qo'shilyapti. BMWlar qo'shildi, nimadirlar qo'shildi. Lekin вышибала вообще qaramayapti. Nimaga sekin bo'lib ketib qoldi? Mana shu eshitdim, mana shu ovoz eshitdim bori kirmasimda. Shunga yarasha necha ekan, a? 5-6 bo'lsa, oh, boshlab berardim busta. Ikki bo'ladi hozir. RS 7 bir kimdir bormikin bu yerda? Olib ketib qo'yamiz shuni, bilib hozir kimdir. RS 7 bir oltinchi o'rin, do'stlar, bu нормальный boshlanish, нормальный. Bunda endi хотя бы top 10talikka kirmasam, bilmadim lekin. Bilmadim lekin, boshqa shans. Do'stlar, menga bermadi. Просто yo'qolib ketdi ko'zim oldida. Odam ham yo'q, eng qizig'i. Chatda ham hech kim chiqqani yo'q. Audi RS 6, RS 7 oldi deb hech kim chiqqani yo'q. Chatda ham qarab o'tiribman. Ha. Ustimdan kuldi Forza menimcha bori. Ha, do'stlar, men qanaqasiga mashinadan keyin, shunaqa narsalardan keyin, yutqizishlarimdan keyin, mana shunaqa ненормальный baglaridan keyin men qanaqasiga yana kirib o'ynashim mumkin mana shu o'yinni, anaqalarni. Qanday men ushlab turishim mumkin bu yerda, to'g'risida bori. Mayli, mana shu video 1 million, 1 million deb bordim, mayli, bir хотя бы 50 ming, 100 ming просмотр bo'lib turib, ham mana shu Forza videolarim ham zo'rda, mana rost, ha, mana man хотя бы yutqizsam ham, ustimdan kulsa ham Forza ham, qotsa ham, nimadir qilsa ham, mana shu normal deyapti-yu, normal bolalar ko'ryapti-yu mana shu deb o'ynasam. Unaqa ham bo'lmayapti, eng qizig'i bor. Bo'lmasdi, endi hozir ko'ramiz endi. Bilan nima qilishni ham bilmay qoldim. Nima qilaman hozir endi? Men RS 7ni olib yurmoqchi edim hozir, savalab, savalab bittalab. Eng zo'r mashina edi, 6, shu 7, 6mi, 6-ga. Ay, bila. Uni ham olib ketibdi degan ham odam. Hozir ko'rib turdimi? Bilmadim endi, 45 ta odam bilan. Hozir yana 45-o'rinni olib chiqib ketib qolaman hozir. Karta qayerda ekan endi zona? Zonani ochmayapti ham. Kim biladi? Qaysi kuni qo'ydi zona? Bossam ochmayapti. Boshqa knopkalar ishlayapti lekin. Yo, joystick ishlamay qoldimi? Yer rostdan, men boshqa knopkasi ham ishlamayapti. Menyu ochilmayapti. Nima qilsamchi? Yo, klaviatura ham ishlamayapti. Kimdir keldi mana bu yerda, бля, aka. 2 ekan. Yo, bosmadi. Yo, tushmay qoldi, tashlamay qoldimi? Tashlamay qoldimi? Yo'q, zona ochilmayapti menda. Yo, boshqa knopkamida qanaqadir. Ye, бля, ishlamayapti. Meni ham ochmayapti. Klaviaturada ham ochmayapti, eng qizig'i mana. Keling, o'ynaymiz endi, брат endi. 2 ekanmiz endi, joy endi. Men ham yomon emasman. Bot emasman. Ah, бля, ag'darilma faqat. Yo'lga chiqib ola qolib, yo'l bor-u. Abbos, endi shu yo'ldan foydalanay endi mana. Urilib qoldim endi. Zo'ri 5 bo'lib turib, 5 yutolmasdan, mana 1 bo'lib turib, 2 yutib ketish. Qanaqa disbalansli narsalar bor-u? 5 mi? Birga bir xil yursin, 5 mi? Bir xil mashina qo'y, bilan yo'q. 5 bilan 5 bir xil tekis yo'lda o'ynab ham bir-biriga yutqizib qo'yish. Tushunmadim to'g'risi borib. Sразу bilinadi men do'stim, mana 2 dan olaman-u. Misol uchun ikki daraxt deb qo'rqib ketaman borib. Oh, bilan sal qoldi. Urildimi? Eplab oldim. Bu ham urildi походу. Chuti вообще ham urilib yuribdi, men ham urilyapman borib. Shunaqa kutib o'tirdim. Boyagi oldin anaqa ular urilmayapti eng qizig'i, boyagilar o'tib ketib qoldi. Daraxtlar ham yo'q eng qizig'i. Bir-biri o'ynaganda mana shunaqa daraxtli joylar chiqadi. U ham uriladi, menga pul foydaga o'ynaydi. Bu kerak foydaga o'ynamasa, mana shunaqa foydaga o'ynashadi. Yaxshi, хотя бы shuni yutdim degan, bu yutdimmi ish qilib? Boshqa 2 bersa bo'lardi, Audi RS 6 bersa bo'lardi. Zona yopilibdi do'stlar. Hozir anaqa qilib chiqishni boshlaydi. Oppa. Qaysi biri yaxshi ekan? Orqamdagimi yo bunisimikan? Mana shunga qarab turdim, mana shunga bora qolaylik. Suvdan o'ta olar ekanmanmi? Bila kuchli suv, chuqur suv. O't, o't. Ani qo'rqib ketdimman, bila. Odam qarab turibdimi deb o'ylayman, mana buni kemani ko'rib, oq. Mana bunaqa menga o'xshagan Porsche qarab turibdimi deb o'ylayman. Yo'q, yaxshi. Kema ekan bu. Ford Focus 3. Yaxshi, bitta-bitta ko'tarilar ekanmiz-da. Mana shunisiga ham shukr endi. Yo'qdan ko'ra. 3 lekin zo'r mana shu. 5 ta ham bor, 3 ta ham bor, ikkalasi ham zo'r. Ford Focus hayotda ham zo'r bo'lsa kerak, chunki rosa populyar mashina Amerikada, anaqalarda, Yevropalarda. Endi Yevropada emas, uni Amerikada. Bu Yevropada buni anaqasi Volkswagen Golfda alternativasi, narxi ham bir xil bo'lsa kerak. Bizda Golflar bor, lekin Ford Focus bilmadim, to'g'risi. Amerikada mashhurda, kinolarda, do'stlar chiqadi ko'p. Beshi xuddi shu beshinchi уровень dan Ford Focus, xuddi shu Ford Focus, lekin u faceliftdi. Свежий rog'i bu nechi bu yili? Bilmayman, yilini yozmabdi. Eskidi, lekin 2005 mi, 10 mi, shu atrofda. Kimdir keldi, xo'p. Olmasa menga uchaman hozir. Eskort ekan, olmadi. Oldimi? Yo, urildimi qayergadir? Endi ishlayotgan ekan. Endi ishladi. Yaxshiki. Mana shu degan ma'ruzani ketdi, qochdi u ham. Mani ko'rmadim уровень im, бля. Daraxtga qarab ketishini qarab. Katta ekansan, бля, nechinchi уровень? 5 mi? To'g'rimi? Bu ham Porsche adashmasam. Shuni ular qayerdandir topadi-da, lekin бля. Ketdik. Men ikkisi anaqa ekan, бля, eng yomon ko'rgan mashina, to'rlarni. Ну, olmagan yaxshi mashinani. Uch to'lagan yaxshi mana Ford Focus'ni. Hozir menga shuni berib qolsa-chi hozir menga. Бля, yo'lga chiqib qola qoling. Yo, shuni buniki, бля, ikkita shunaqa ham berishi mumkin menga hozir, eng qizig'i. Mayli. U bilmabdi, мост bor ekan, ungacha ulgurishim kerak. Tekis yo'lda olib qo'ymasa bo'ldi mani endi eshak. Boshqa yo'lda ololmaydi. Dalali yo'lda bilim o'zim bilmayman, ralliga mo'ljallangan, dalaga mo'ljallangan, lekin dalada yura olmaydi lekin hozir. Juda og'ir, juda bir besunaqa mashina. Maniki ham taqaldi 210 ga. Qaragim ham kelmayapti atrofimdagi bilan anaqalarga nima deydi. Droplarga, chunki baribir ola olmayman. Ko'rganim bilan, lekin ko'rsam bo'lar ekan, orqaga qarab qaytardim. Ko'rinmayapti ham degan qizig'i. Bo'pti, давай. Menga shuni bermasa bo'ldi ish qilib. Uniki ham shu, ya'ni shuni taklif qilsa hozir. Yaxshi X5. Yes sir. To'rlarning zo'ri menimcha. Yo, bundan zo'ri ham bormi? Ham katta mashina, besunaqaroq sal. Peugeot. O'rtadami yana? O'rtada qolib ketdimi? Yo, o'rtada emas ekan, chekada ekan nimagadir. Ko'cha. Subaru RX, lekin yo, Subaru olmayman. To'rlarni baribir shunisi shumi yaxshimi, shu yaxshimi deyman to'rlardan, a? X5. 18 odam qolibdi do'stlar, bu yaxshiligi. Хотя бы top 10talik kirsak zo'r bo'lardi, bir qanaqadir nima deydi. Ko'l joyga tushardi хотя бы bugun. Mana necha yigirma ko'rib ketay, zo'rga kelguncha. Ford Escort. Yomg'ir yog'ishni boshladi. Havo ham bir musor havo, ey. Nima hech nima ko'rinmayapti. Mana bu yerda jo'shqin yuribgan ekan qanaqadir kecha. 7 ekan, Audi GT ekan u. Men ham shunaqa mashina yurgan bo'lardim hozir, to'g'rimi? Oh, бля, stop qilib qo'ydik mana. Va bo'ldi, bu surib ketadi hozir. Yomon читерский mashina bu ham. Boya Ferrari oldimmi yetdi-da. Uni Ferrari'ni o'rniga mana shu 1000 karra zo'r. Toqiga ham, boshqasiga ham 1000 karra zo'r mana shu. Yo'lga chiqib ola qoling, bir хотя бы nimadir berar, yo'l menga sal boost berar. Bermaydimi? Hech nima bermadi. Bu tog'dan bemalol surib tushdi o'zi ham. Qovog'ini qaradi, musorligini. Yomg'ir yog'yapti, qorong'i bo'lib yotibdi, бля. 5 shans lekin bunga 5 shans to'rman bu 7. 14-o'rin oxirgi, lekin yaxshi bir. Rahmat, kiyimni как раз mana shu kuzga mana shu narsa olmoqchi edim o'zi. Oh, havoni qarab dahshatligini. Qorong'i, yomg'ir, bo'ron, to'polon, dahshat. Oy, maksimalli, maksimalli. Maksimalni bizga yordam berish uchun qilingan havo bu. Parga pul nechta drop chiqib keldi, блядь. Drop явно ko'rinyapti, lekin ko'zim oldida bor, yonib turibdi o'zi ham drop. Ay, блядь. Subarushka, Subarushka. Ulguramanmi? Ulgurdimi ish qilib yo boyanga o'xshab olib qo'yadimi? Yaxshi, хотя бы shuni berdi, бля. Bu necha ekan? To'rt ekan. To'rtga to'rt ekan. Бля, birga tashamaganim bor, to'rtga to'rt tashlaganim qarada. Hatto birla yuribdi ham qizig'i bor. Osongina o'lja. Бля, yo'l ko'rinmayapti endi. Baribir normal. Qop qorong'i. Lekin дроп yaxshi ko'rinadi. Yonib turibdi o'zi ham дроп. Yo'l endi bilmadim endi. Yo'lga sabr tilaymiz endi bu yog'iga. Sakralgan joylarda qoch, Abbos. Daraxtlardan qoch. Uy turibdi oldingda. Sal bu yoqdan yur. Tormoz bosib o'yna. Subaru WRX lekin bir anchadan beri olmagan ekanman. Bilmas ekanman buni yurishini. Kutmagandim bundan unaqa yurish. Ну, o'rtacha. Oh, бля, mana bu мост eng yomon joyi mana shu bor. Yaxshi tekis o'tib oldik. Mana bular походу urildi qayerdadir. Yo'q bo'lib qoldi radarda. Хорош, хорош. Бля, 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 Abbos, shuni berib qo'ymang, endi og'zimdagi oshni berib qo'ymaylik, бля, yaxshi. U ham urildi ancha, ancha qolib ketdi ancha. Radar uchun вообще ko'rinmadi. Hop, harakat ekan. Harakat deb o'qimoqchi edim boshida. Qani, Liberty. Mayli. Lekin ko'tarilishimizga, уровень level up qilishimizga yaxshi mashina. Endi olti bo'lamiz hozir yutsa kimdir, to'g'rimi? Agar yutqizsak, chisib qo'ygan, yana so'kish eshitadi mana shu mashina. Бля, бля, бля. Uf. Arena. Do'stlar, ko'rishinglar mumkin. Bu yog'iga полный video mana shunaqa bo'libdi. Qotib, qotib запись bo'lgan, lekin o'yin qotmagan. Men normal o'ynaganman. Qotganda bunaqa o'ynab bo'lmasdi. Ko'rishinglar mumkin. Freeze bo'lib, nimagadir video shunaqa bo'lib qolgan. Montaj davomida hozir ko'rib qoldim endi. Lekin uni shu paytgacha unaqa bo'lmayapti. Lekin baribir bu катка da ham 21-o'rinni oldim. O'shaning uchun video shu joyida tugaydi. Hammadan uzr so'rayman. Xudo xohlasa, agar bu ham yaxshi просмотр bo'lib, чётко bo'ladigan bo'lsa, do'stlar, keyingi roliklarda Izirda ham chiqaraman, o'zimda ham chiqaraman, xudo xohlasa. Men qotib qolganda просто qo'yishga qo'yaverardim davomini, yana bir 5-6 minutlik joyi qolgan. Lekin shu qotish bo'lgani uchun men, do'stlar, qo'ya olmayapman turibman.